katta shaharlarda yashaydigan odamlarda juda ko'p qismini fe'li tor, asabi tarang. Biroq ularga gapirmasa iloji bo'lsa. Tek qo'y meni deydi. Bitta gap kam, ikkita gap ko'p. Sal narsaga lopat yonib ketadi. Bularni muqobilada tolada ketmon chopadiganlarni olinglar. Bog'bonlarni olinglar. Yoki tog'larda qo'y boqib yuradiganlarni qaranglarda. Ularda asab haqida gapirmasa ham bo'ladi. Og'ir bosiq, asab o'rnida. Xullas birodar, iching torayib ketdimi? Asablaring taranglashib ketdimi? Yuraging siqilib dod degan keldimi? Shart ishlarini bir kun yig'ishtirdi, mashinangga o'tirib shahardan tashqariga chiqib ketdi. Toqqa chiq, o'rmonga chiq, yaylovga chiq, sahroga chiq, bo'g'ilib dimlanib uyda o'tirma. Agar bunday qilib o'tiradigan bo'lsang, o'zingni halol qilasan. Qalbni kengaytiradigan, yurakni yozadigan, g'am tashvish bulutlarini ketkizadigan ishlardan bittasi sayru sayohat. Saodatning sabablaridan 23-si yerda sayru sayohat qiling.